yaqinda Qobuldagi prezidentlik saroyidan afg'oniston islom amirligi tuzilganligi e'lon qilinadi Taliban. afg'oniston tolibonlar o'rnatayotgan yangi tartiblar bilan tanishing tolibonlar ayollar huquqlarini hurmat qilish ta'lim olish va ishlash imkoniyatlarini ta'minlashni rejalashtirmoqda biroq ayollarga hijob kiyish kerak bo'ladi lekin ularga uylarni yolg'iz tark etishga ruxsat beriladi ommaviy axborot vositalariga har kimni tanqid qilishga ruxsat beriladi lekin odamning sha'ni va qadr qimmatini kamsitishga yo'l qo'yilmasligi kerak qatl toshbo'ron va amputatsiya qilish kabi siyosiy jazolar sud orqali hal qilinadi voqealar rivojini biz bilan kuzatib boring kanalimizda yangi bo'lsangiz подписаться tugmasini bosib qo'ying bir dona bir dona layk bosib bizni qo'llab quvvatlab yuborasiz degan umiddamiz